Narsalarimni hammasini olib oldim. Yig'ini, tuxum qayerdan kelganini bilmayapman. Qo'yib ham bo'lmaydi. Qani, endi mana vaqt olay. Ya, endi mana vaqt kompaslar. GPS aktiv aytganidek. Yo, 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 yo. Elitrada uchishni bilmayman dedim, a? Yana yeyman, yana tatilni qo'yib olaman, ketdik. Yog'ochda sakrashni 2 martalab bosib, tatilni tepaga bosib, to'ksa bo'ldi, uchadi. Yo, o'lmayman, o'lma, o'lma, o'lma. Men o'lishni istamayman, o'lishga yoshlik qilaman, lekin o'lib ham bo'ldim, o'lib tug'ildim, o'lib tug'ildim. Eh, eh, ularni anaqalari tushmadi-da. Endi portalni ramkalari tushmadi menga. Afsus. Nadobatdaki. Uchamiz, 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 to'g'ri tomonga ketyapmiz. Shu portal qidirishni o'ta yomon ko'raman-da, survivalni o'ta qiyin-da. Shu ramkasi tushganda loydan zo'r bo'lardi. Aytgancha, keyin men borib qishloqlarni arzimagan narsalarni ko'p narsa sotadigan mod qilaymi? A? Qanaqa masalan? Bitta loyi, bitta olmos. Orqamdan zombi anaqa uryapti. Suv zombisi uryapti meni. U baka tushdi, yaxshi. Oy, ana suv zombisi urdi. Endi ashtonga uchaman. Yo, yo, yo. Ay. Uchishni bilmayman dedim-ku, uchishni bilmayman men. Yo'q, yana bu yoqqa uchdi. Ha, yana ashtonga uchdi. Ey, endi mavag'idim devor yutib oldi. Yag'anmas devor ekan. Endi mavag'idimi devor yutib yeb qo'ydi. Shafqatsiz devor ekan. Yana shu tomonga. Men bitta yerda aylanib yuribman. Nima balo? Qani? Shu endi portalni ramkasini qidirolmadim-da. Qani, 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 uchamiz, uchamiz. Endi past yer ko'rinmay qoldi-yu. Pastga qilsam yomon tatim ushlab ketadi-da. Yer ko'rinmay qoldi. Yo, yer ko'rinmay qoldi. Yo, o. Yo, yerga tushib men qaytaman. Yerga tushib tatim ishlab o'lib ketdim. Obunachilar, yaxshiyamki u yoqqa borib yana hammasini olib keldim. Ba'zilarini axlatlarini tashlab oldim-da. Aytgancha, yana ashaytni qidirish davomida menga 64 ta ramka tushdi. Bu zo'r. Yana elektrga tushsa uchib olaman deganimda xato qilsam ham baribir menda ko'p. Bo'lsin davomi? Yo'q. Aniq endi mollarni to'xtatib, lopatka bilan olsam loyam buzilib ketadi. Yo'q, kavka bilan urgim kelmayapti. Gul bilan gulni ulaman. Aha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, ramkalar qo'sh davomida ham buzib kelsam bo'laveradi. Shuni bor, klaviaturada qo'yayotganda ishlamaydi. Qanaqa qilib qo'ysang ham. Survivalni qilsang, qanaqa qilib qo'ysang ham ishlayveradi. G'alati, o'rtacha qo'ysang ham, qo'ymasang ham baribir ham ishlayveradi. Qani antiparkdan xolos. Qani, o, ana qaranglar, osmonni ko'rinishi. Endi birortasini yuzi qani? Bittasini o'ldirib keyin ketaman. Yo'q ekanda. Qani endi ko'zlarni o'chirib yuborayda. Ha, nom keldi. GPSlarni o'chiraman. Tepaga uchiraman, uchiraman, uchiraman. Hammasi shu antiparklarning tagida bo'lsa, haqiqiy antiparklar shu antiparklar tagida bo'lsa, yomon bo'ladi. Yo, ana dun dun shunchasini bor qildim, shuncha qidirganimga. U ana keldim. Qani endi shu hech endi portal bilan yo'l qilaman deb o'ylamovdimchi. Boshi blok qolmabdi, bloklarni ham tashlab olibman-da. Qani endi bu yerga chiqa olamanmi? Qani? Qanot, yo'q, menda qanot bor, uchsam, ya yo'q, to'xta. Uchganim bilan qanaqa qilib keyin yana o'lib qolsam qaytaman a? Bu yog'ini ham o'ylash kerak, o'ylash. Yana tepaga, tepaga, tepaga uchaman. Buzish, buzish, nimalarim bor? Hamma narsani qo'limga ushlab olay. Ha, yaxshi. Yaxshi. Yo'q, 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 uchyapti, kelyapti. Yovuz. Yovuz ekan. Hammasi yovuz. Endi portal bilan balki ba'zicha qo'yib qo'ymasam bo'lmaydi. Yana qo'yaman. Yana balki ham hali bizacha yo'q. Keyin bu endi portal Dragonus buzolmaydi. Shu sababli bu xavfsiz shekilli. Lekin taydan uchib meni o'ldirishga harakat qilishi mumkin. Faqat uni aqli ishlamaydi. Mendaqalarni yo'q qilolmaydi. Men zo'rman-da. Ana yetmadi bitta chiroyli bo'lardi. Qani yo'q. Bitta nima sen meni o'ldirgan kelding? Ikkita. Voy voy. Yo'q emas. Ikki yo'q emas. Yeysanmi tayoqchamni? Ke. Давай, ke. Ay, ey. Bittasi to'xtab turinglar hozir. Qani. Ay. Ketibdi. Yo'q emas, yo'q emas. Yana nima qilsam bo'ladi? Ana. Obunachilar hammasini yo'qib chiqdim. Yo'q emas, bu anaqa men jonimga tegib ketdi. Buni qiynab o'ldiraman. Kamon bilan otib o'ldirmayman, buni qilich bilan o'ldiraman. Men qilich bilan o'ldiraman. Lekin jonini qaranglar, tez ketyapti. Bunga 10 tacha zarbam yetadi-yu. Qani kamonim baribir mergan emasman-ku. O'zi uchib kelyapti. Voy, kamonda merganman ekan. Yaqinga kelganda. Ammo o'lding, yo'q emas. Qayoqqa? Men seni o'ldirmoqchiman. Vayda tekinga muzqaymoq sotilyapti-ki. Rostdanmi? Ha, rostdan. Qani? O'ldiraman. Qani, yana bitta, yana bitta, yana bitta, yana bitta. Shunaqa paytda ham bo'lmaydi-da. Shunaqa paytda uchga uxlanganingiz kamonda o'qib kelmaydi. Qani 1 2 3. Qani, qani, qani. Uchma, uchma, uchma. Oh, uni o'ldirdim, men o'ldirdim, meni o'ldirdim. Birinchi marta video olayotganda Dragonusni yo'q qildim va survivalda birinchi marta yo'q qildim, men yo'q qildim. Ura, Dragonusni birinchi marta survivalda va video olayotganda yo'q qildim. Qolgan daraja qani? Voy, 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 yo'q emas. Bo'p, tayyor, obunachilar.